извините, а можете нас выкупить тоже? Ой, блогеров. Смотрите, как это они поменяют. Ассаламу алейкум. Ben sizi daha opkep tohtatı, içeri hale kalıp buyurun. Барчаны, халаба билан табриклайман. Мухим, мухим учрашув. Уже энг мухим босқичдаги. Бу ерда ҳеч қандай хато, камчиликлар кечирилмайди. Асосиси 3 очкон қўлга киртганимиз билан барчани табриклайман. Ўйин кеча қизиқарли ўйин бўлди, қийин ўйин бўлди, чунки биз билардик, баъзи Шимолий Корея ҳам оддий жамоа эмас, чунки ҳозир футбол ўзгарган. Butun dunyoda unaqa slabiy komanda qolmagan. Har bir o'yinda har bitta jamoa uchochko uchun borini berib harakat qiladi. Kecha ham ko'rdik buni Shimoliy Koreya misolida. Lekin asosiysi menimcha uchochko qo'lga kiritganimiz deb o'ylayman. Hozir bugundan o'sha tiklanish mashg'ulotini boshlaymiz. 10-kunga o'yinga ham o'sha sekin tayyorlanishni boshlaymiz Qirg'iziston. Terma jamoasini ham sekin o'rganishni boshlaymiz.
Qirg'iziston ham menimcha juda ham qiyin o'yin bo'ladi, chunki ular ham kecha Eron bilan o'yinini ko'rdim. Eron ham qiyinchilikdan g'alaba qozondi. Bu anglatadiki, guruhda hech qanaqa oson raqibni o'zi yo'q. No, baribir уже shuncha yildan beri shunaqa baribir holatda уже futbolchilar ko'nikib ketgan. To'g'ri qiyin bo'lishi mumkin, chunki perelyotdan keyin уже har 2 kundan keyin o'yin, tem bo'li bu yoqda ham 3 kun, 4 kun oralig'ida o'yinlar bo'lib o'tmoqda. Lekin hoz vaqtimiz bor, yana 3 kun bemalol tayyorlanamiz va xudo xohlasa Qirg'iziston bilan o'yinda ham ijobiy natija qayd etamiz. Baribir 7 oy katta muddat ichida Qirg'iziston terma jamoasi ham baribir jismoniy taraflama, taktik tomonlama kuchaygan deb o'ylayman. Kechagi o'yinda ham buni isbotladi. O'ylaymanki 10-chi kun juda ham qiziqarli o'yin bo'ladi. Aytib o'tdingiz, o'sha guruhdagi raqiblarimizni ham o'yinni ko'rdim-da. Aynan Birlashgan Arab Amirliklari va Qatar o'rtasidagi uchrashuv ham bo'lib o'tdi va Birlashgan Arab Amirliklari sensatsiya tarzida Qatarni ustidan g'alaba qozondi. Bunga fikringiz qanday? Ya'ni vaziyat qanday baholaysiz? Ну, уже tushundimki, unaqa bir oson raqibni o'zi yo'q. Chunki Falastin Koreya bilan 0-0 o'ynadi, Bahrayn Avstraliyani yutib qo'ydi. Shundan ma'lumki, Osiyoda ham уже futbol ancha rivojlanmoqda. Hozirgi futbol уже ancha o'zgarib ketgan. Agar o'yinga yaxshi tayyorlanmasangiz, yaxshi yondashmasangiz, xohlagan komandangiz sizni yutib qo'yishi mumkin.
Я не знаю, что было.